Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan FC Mobile o'yinimiz va bunda zallik, ya'ni xo'sh afsonalar zali. Shu yo'nalish bo'yicha yangi o'yinchilar chiqdi, yangi kumirlar, ya'ni afsonalar. Shu jumladan do'stlar, mana kolleksiya kumir bo'limi mavjud va bu yerda hozir A komandasi bizga ommaga taqdim etilgan va ikkinchi B komandamiz esa 8 avgust kuni qo'shimcha qo'shiladi. Va do'stlar, bir narsani yodingizda tuting, bu yerda mana shu jetonlar rol o'ynaydi va bu jetonlarni qanday qilib biz olamiz yoki ko'paytirishimiz mumkin va bular magazin bo'limiga kiriladi, ya'ni asosiy magazin, ya'ni sotib olinadigan narsalar va almashinuv joyi bor, ya'ni admin kimda rus tilida turgan bo'lsa mana shunday turadi va ochko legenda degan joyimiz bor. Shu yerda mana bu yerdagi jetonni legenda jetoniga almashtirish mumkin va bu jetonni qanday qilib olamiz deganlarga Division Rivals'dan VC Ataka va Ranni Igra bo'limida o'ynab yig'ib olishingiz mumkin bo'ladi va yana kumirlar bo'limi mavjud bizda. Mana shu yerda Ronik Kumir degan joylari bor. Shu yerda ham o'ynasanglar mana shunday qilib universal jetonlar sizga taqdim etiladi. Va biza zal legenda bo'limimizga qaytamiz, ya'ni afsonalar zali yo'lagiga. Bu yerda kunlik har kuni almashadigan 30 jeton olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda haftalik, ya'ni bir haftada bir beriladigan xo'sh har qanday o'yinchini darajasini 10 marta ko'tarsanglar mana shu jetonlarni qabul qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yoqda esa 150 ta gol va 150 ta atbor, ya'ni raqib to'pini olib qo'yganingiz uchun sizga jeton taqdim etiladi. Bu yerda xo'sh bitta mana shu zal legenda bo'limi o'yinchisini tarkibingizda qo'shasiz va shu qo'shilgan tarkib bo'yicha xo'sh Ranni Igrada o'ynasanglar mana shu jetonlarni taqdim etadi sizlarga. Bu bir marta berilar ekan, boshqa berilmaydi va bu yerda mana bu bo'lim esa almashiladi va undan keyingi etapimiz mana shu jetonlarga mana bunday qilib o'yinchilarni olasizlar va bu oxirigacha mana shunday qilib olib kelgan yildan keyin bu almashinuv bo'ladi. Mana bu yerda almashinuv 10 ta jetonga yangi yo'nalish sizga taqdim etiladi va bu yerda esa shu o'yinchilarni yig'ishingiz kerak bo'ladi do'stlar. Mana hujumchi ortida, o'ng qanot, chap qanot, xullas himoyachi, darvozabon kabi kumirlar yig'iladi va undan keyin 99 ochko, ya'ni mana shu o'yinchining darajasi 100 bo'lsa bu yerda 10 qo'shiladi, 101 bo'lsa 11, 98 darajali o'yinchimizda 8. Xullas hamma o'yinchilarning so'nggi sonlari qo'shilib jamlanmasi 99 bo'lishi kerak. Shuni yodingizdan chiqarmang do'stlar va oxirida mana shu sovg'alarni ochib va 99 ochko yiqqaningizdan keyin sizga o'yinchi taqdim etiladi. Ya'ni 3 afsonalar zali o'yinchilardan 3 nafari sizga taqdim etiladi va bitta Javier Mascherano kardi. Har kim xohlagan bir o'yinchisini olishi mumkin. Bizda mana shu Zamburotta, ya'ni Gianluigi ka Zamburotta va Ronaldo kardi taqdim etildi. Ya'ni darajasi baland. Bu yerda sizga taqdim etilishi kutilgan Cannavaro, Carlos Alberto, Puskas, Berkham, Ribery va Best kabi o'yinchilar taqdim etiladi.
bularni almashtirish uchun, ya'ni sizga darajasi past o'yinchi tushib qolsa, mana shuni bosib 50 ta jetonga almashtirib yuborishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Va biz hozir Ronaldoni o'z tarkibimizga qo'shib olamiz. Qanunda ketdi do'stlar. Hamma mana shu kartni kutmoqda, mana bu Ronaldo do'stlar, mana hamma orzu qilib kutgan kartda, ya'ni bizda birinchi marta shunday ochilishda chiqdi. Endi ko'ramiz. 269 million. Lekin bu o'yinchini sotib bo'lmaydi. Shuning uchun davom ettiramiz. Va mana shu almashinuvda nima bo'lishi mumkin? Va keyingi etapimiz qanday amalga oshadi do'stlar? Buni endi ko'rib olamiz. Xullas. Mana shu o'yinchilar shunday qilib olinadi. Bu yerni esa davom etamiz. Qanday nima paydo bo'ladi, shuni ko'rishimiz kerak. O'zim ham qiziqdim. Endi birinchi etaplikda ochib boramiz. Ramirez kardi taqdim etilibdi bizga. Qani? 99. Mana bu yer almashdi va daraja o'sha. Bizda 23 ta jetonimiz qoldi. Endi asnoviy bo'limimiz mavjud va shu yerdagi kvestni bajarib qo'yamiz. Qani? Keyin ko'ramiz nima bo'ladi. Shularni birin-ketinlikda, ya'ni test qilib ko'ramiz. Davom etamiz. Shunday qilib jetonlarni yig'ib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa magazin bo'limidan sizga olib ko'rsataman. Almashinu mana shu yerdan 22 ta va sizdan 44 ta universal jeton ketadi. Endi esa kolleksiya kumir. ...99 ochkomiz yig'ilgan va bular almashmaydi manimcha. Qani? Bo'ldi. Nagradlar almashmas ekan. Bir marta bir o'yinchini olish imkoniyati mavjud va bo'ldi, shu bilan tamom. Mana bu yerdagilarni esa bemalol almashtirib turishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, shunday qilib olib o'zingizga kerakli bo'lgan ochkolarni yig'ib olishingiz mumkin. Bu yer esa alishmayapti, bo'ldi, manimcha to'xtatildi. Keyinroq borib o'z holiga tushsa kerak. Yana bilmadim. Mana shunaqa. Bu yerda esa nima deydi? Sotiladigan o'yinchilar tushadi. Ya'ni mana shu o'yinchilardan biri va oxirida sizlarga taqdim etiladi mushuk rasmli kiyim. Xullas, mana shunaqa afsonalar zali yo'lagi va sizga mana har kuni 3000 ta olmosga taqdim etiladigan o'yinchilar. Bu yerda yaxshi, ya'ni yuqori darajali o'yinchilar tushishi ehtimoli yuqori. Sizga shu joydan mana shu Berhus va Benzema ham shu almashinuv bo'limidan taqdim etildi. Bir qancha o'yinchilarni sotib yubordik. Oldingi, ya'ni Euro turnirida pulimiz ham ko'paydi, anchagina kamayib ketdi va biz yana yig'ib
bir-biridan yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.